Ibrohim alayhissalom kabi olovga tashlandingmi? Yusuf alayhissalomdek quduqqa tashlandingmi? Muhammad sallallohu alayhi vasallamdek Toifdan toshbo'ron qilib quvildingmi? Yoki namoz o'qiyotganingda boshingga ichak chovoq ag'darildimi? Nega tushkunsan? Qayg'ursang, Qur'oni Karimni o'qib uni hayotingga tatbiq qilolmayotganing uchun qayg'ur. Xafa bo'lsang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni joningdan, molingdan, yaqinlaring, tug'ishganlaringdan ortiq sevolmaganing uchun xafa bo'l. Qayg'ursang, haqiqiy ma'nodagi banda Nabiy sollallohu alayhi vasallamga chin ummat bo'lolmayotganing uchun qayg'ur. U zotning shafoatlariga noil bo'lolmasligingdan qo'rqib qayg'ur. Balki bo'ldi bas dersan. Balki o'zingni yo'qotib qo'ygandirsan. Balki yig'layotgandirsan. Quloq tut. Robbing senga gapiryapti.